Ramazon aytib keldik eshigingizga, Xudoyim o'g'il bersin beshigingizga. Karmonda pul, o'choqda kul, chiqara qoling 1000 so'm pul. 1000 so'm pulga ot oldik, otni sotib qiz oldik. Qizni oti Gulnora, non yopadi bechora. Eshigingiz tagida oy ko'rdik, hammadan sizni boy ko'rdik. O'choqda kul, karmonda pul, chiqara qoling 1000 so'm pul. 1000 so'm pulni bilib oldik, Ramazon aytishni bilib oldik. Ro'za keldi, bildinglarmi? Qozonga oq yog' quydinglarmi? 1000 so'm pulni bog'i bor, bog'ida anori bor. Anorini yesangiz, 1000 so'm pulni cho'zsangiz. 1000 so'm pulni bog'i